Bizaga mehmon bo'lib raqibimiz keldi. Mani kechiringlar, o'zbekcha mushtladan urib nokaut qilib qo'ydim. Xudo xohlasa bu boshlanishi oddiy qishloqdan eshak minib qo'y boqib yurgan yigitni qiladigan ishlari. Bu hali davr davom etadi. Bu davrda hali farzandlariga aytib beradi insonlar. Oddiy qishloqdan kissasida bir so'm puli bo'lmay, ko'chalarda och, xor, zo'r, do'stdan kuyib, sevgidan kuyib, aka-ukadan kuyib. Bor dunyo qiyinchiliklarini ko'rib, to'xtamasdan dadil davom etib, mana shu davraga kelib dars davom etadigan o'zbegimda o'g'loni bo'ladi. Saturn. Endi bu gapni aytmasam bo'lmaydi. Qashqadaryo, Surxondaryo! Ey, tandir go'shtini yeganlar shunaqa baqiradimi? Davay, Surxash! Ha, bu boshqachani endi. Jigarlarim, Surxondaryo, Qashqadaryo hokimlariga alohida rahmat. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, rahmat yurtimizni tinch, osuda shunaqa sharoitlar yaratib berganingiz uchun. Rahmat hammaga. Ana endi boshladik bo'lmasa. 8-aprel meni dadajonimning tug'ilgan kuni edi. Men bir 7 yil oldin uydan chiqib ketib, sho'xliklar qildim. Otajonimda bir norozi qilgan joylarim bo'ldi. Bir tug'ilgan kuniga bir sovg'a olib bora olmadim. Otajonim, qirolim, meni kechiring. O'g'lingiz ana endi siz uchun harakat qilyapti. Onajonim, jannatim televizorda orqasidan qarab o'tiribdi. Bizning uyimiz oddiy loytom. Hali men uni qasr qilaman. Shuni izidan ketaman. Otajon! To'g'ri, meni mashinam kredit. Otajonim mashinani yaxshi ko'radi. Otajonim mashinani yaxshi ko'radi. Pravasi yo'q. Otajonim, Spark muborak! Ana endi biz prava borib gulyat qilasiz, gayi to'xtatsa, Saturnda otasi bo'laman deysiz. Mana bu boshqacha bo'ladi. Xudo xohlasa sizga mojna. Men siz uchun tog' bo'laman. Siz meni shu darajaga olib keldingiz, otajonim, qirolim. Bo'rini o'g'li bo'ri bo'ladi. Qirolning o'g'li qirol bo'ladi. Bu boyda nimaga nokautni tez qilmading deyishlaringiz mumkin. Bitta barmog'im chiqib ketgan, yelkamda tramba, oyog'im chap oyog'im payi cho'zilgan.